Tezkor xabar. Afg'oniston iqtisodiyotining istiqbollari qanday? Afg'oniston iqtisodiyoti zaiflik va yordamga qaramlik bilan shakllangan. Jahon banki Taliban Afg'onistonni egallashdan bir necha oy oldin e'lon qilingan hisobotida mamlakatning iqtisodiy ahvolini shunday baholagandi. Bugun esa Afg'onistonga qilinadigan yordamning kelajagi mavhum bo'lib qolmoqda. Va shuning uchun ham mamlakatning iqtisodiy ahvoli yanada zaiflashmoqda. Garchi Afg'onistonda muhim mineral resurslar mavjud bo'lsa-da, siyosiy vaziyat bu resurslardan foydalanishga to'sqinlik qiladi. Mamlakatning tashqi yordamga qaramligi eng yuqori cho'qqisiga ko'tarilgan. Jahon banki ma'lumotlariga ko'ra, rivojlanishi uchun beriladigan yordam mablag'lari mamlakatning yalpi milliy daromadining 22%iga teng. Bu yuqori ko'rsatkich bo'lsa-da, Jahon banki 10 yil oldin tarqatgan ma'lumotlardan 49%dan ancha past. Afg'onistonga iqtisodiy yordam ko'rsatish borasida noaniqlik mavjud. Germaniya tashqi ishlari vaziri Heiko Maas ham o'tgan haftada ZDF telekanaliga bergan intervyusida agar Talibonlar mamlakatni o'z nazoratiga olsalar va shariat qonunlarini joriy qilsalar, 1 sent ham yordam bermasliklarini aytdi. Boshqa davlatlar ham voqealar rivojini diqqat bilan kuzatib bormoqda. Jahon bankining zaiflikka urg'u berishi Talibonlar hokimiyatini qo'lga olishdan oldin mamlakat xavfsizligi uchun ajratilgan resurslarning ko'pligi bilan bog'liq. Boshqa kam daromadli mamlakatlarda bu ko'rsatkich o'rtacha 3% bo'lgani holda Afg'onistonning xavfsizlik uchun ajratilgan budjeti iqtisodiyotining 29%ini tashkil qiladi. Xavfsizlik va korrupsiya xavotirlari ham boshqa chuqur ildiz muammolarga olib kelmoqda. Zaif xorijiy investitsiyalar. BMT ma'lumotlariga ko'ra, so'nggi 2 yil mobaynida chet elliklar tomonidan noldan hech qanday investitsiya kiritilmagan. 2014-yildan buyon e'lon qilingan yangi xorijiy investitsiyalar soni 4 tagina xolos. Agar Janubiy Osiyoning boshqa aholisi kam mamlakatlarga qaralsa, ayni davr mobaynida Nepalda 10 barobar, Shri-Lankada esa 50 barobar ko'p noldan investitsiya kiritilgan. Jahon banki Afg'onistondagi xususiy sektorni tor deb ta'riflaydi. Ishchi kuchi past qishloq xo'jaligi faoliyatiga asoslangan mamlakatda uy xo'jaligining 60% chorvachilikdan ma'lum bir miqdorda daromad oladi. Mamlakatda noqonuniy madanchilik va albatta afyun ishlab chiqarish, kontrabanda va shunga o'xshash hodisalar ko'p. Giyohvand moddalar savdosi esa Taliban uchun muhim daromad manbai hisoblanadi. Mineral resurslar. 2001-yilda AQSh boshchiligidagi koalitsiya kuchlari mamlakatga bostirib kirgandan keyin Afg'oniston iqtisodiyoti o'sdi. Garchi Afg'oniston bo'yicha rasmiy ma'lumotlar unchalik ishonchli bo'lmasa-da, Jahon banki bergan ma'lumotlarga ko'ra, 2003-yildan keyin 10 yillik davr mobaynida iqtisodiyot o'rtacha 9%dan yuqoriga o'sdi. Bundan keyingi yillarda esa o'sish sur'atlari sekinlashdi va 2015-yildan 2020-yillar orasida o'rtacha ko'rsatkich 2.5%ga tushdi. Mamlakatda mavjud resurslar. Agar xavfsizlik ta'minlansa va korrupsiyaning oldi olinsa, xorijiy investorlar uchun jozibador bo'lishi mumkin. Mamlakat mis, ko'mir, kobalt va temir rudasi kabi muhim mineral resurslarga ega bo'lish bilan bir qatorda neft, tabiiy gaz va qimmatbaho toshlar kabi boshqa boyliklarga ham ega. Bu manbalar orasida uyali telefon va elektromobil akkumulyatorlarida ishlatiluvchi litium metali alohida o'rin tutadi. 2010-yilda AQShda chop etilgan New York Times gazetasiga bergan intervyusida AQShning yuqori martabali harbiy xizmatchisi Afg'onistonning mineral salohiyati jozibali ekani, lekin unda ko'plab so'roq ishoralar mavjudligini aytgan. Gazeta AQSh mudofaa vazirligining Afg'oniston litiumning Saudiya Arabistoniga aylanishi mumkinligi haqidagi ma'lumotlarni qo'lga kiritgandi. Shunga qaramay, mamlakatda mineral resurslarni qayta ishlash imkoni bo'lmagani kabi, bu resurslardan afg'on xalqi ham deyarli hech naf ko'rmadi. Xorijiy kuchlar. Xitoyning mintaqada o'yinchi bo'lishni xohlayotgani haqida ko'plab ma'lumotlar bor.
G'arb davlatlariga qaraganda Taliban bilan yaxshi aloqada bo'lgan Xitoy, agar tashkilot hokimiyatni o'z qo'liga ola tursa, bundan foyda ko'rishi mumkin. Boshqa tomondan, Xitoy kompaniyalari ilgari mis va tabiiy gaz operatsiyalarini o'tkazish bo'yicha ba'zi shartnomalar imzolagan bo'lsa-da, bu borada unchalik katta yutuqlarga erishilmadi. Ikki davlat o'rtasidagi chegara qisqa ekanini hisobga olinsa, mavjud imkoniyatlar Xitoyning e'tiborini jalb qildi. Xitoyning barcha xususiy yoki davlatga oid tashkilotlari Afg'onistondagi faoliyat muvaffaqiyatli bo'lishiga ishonch hosil qilishni istaydi. Xavfsizlik muammolari va korrupsiya kabi omillar bu resurslardan yetarli darajada foydalanishga to'sqinlik qiladi. Deb hisoblashsa, ular har qanday va'dani berishdan o'zlarini tiyishadi. Taliban avvalgi Afg'oniston ma'muriyatiga qaraganda kerakli sharoitlarni yaratishda moslashuvchan bo'la oladimi? Xitoy yoki boshqa mamlakatlarning kelgan potensial sarmoyadorlarning xayolidagi asosiy savol shu. Afg'oniston iqtisodiyotining kelajakka ta'siri ko'rsatadigan yana bir omil ayollarning mehnat hayotidagi ishtirokidir. So'nggi 10 yil ichida 15 yoshdan oshgan ayollarning ishchi kuchidagi ishtirok ko'rsatkichi sezilarli darajada oshgan bo'lsa-da, 2019-yilda e'lon qilingan ma'lumotlarga ko'ra 22% bo'lgan bu ko'rsatkich hali ham xalqaro standartlardan past. Taliban davrida bu yutuqlarni yo'qotilishi ehtimoli yuqori. Bu ham iqtisodiy manzarani buzadi. Kelgusidagi qisqa muddatda iqtisodiy barqarorlik masalasida quyuq mavhumlik bor. Xabarlarga ko'ra, ko'plab odamlar banklardan pullarni olishga urinmoqda. Taliban bank menejerlari, valyuta savdogarlari va do'konlarning hayoti va mol-mulklari xavfsizligini himoya qilishini aytmoqda. Ammo xavfsizlik masalasida savol mavjudligining o'ziyoq jiddiy muammodir. Investorlar Afg'oniston iqtisodiyoti yurishida davom etishiga, mijozlar esa o'z pullari xavfsizlikda ekanligiga ishonishlari kerak. Bu esa darhol sodir bo'ladigan jarayon emas. Gumanitar holat. 15 avgust holatiga ko'ra, Talibondan qochib, butun mamlakat hududidan Qobulga yetib kelganlar soni 17600 dan oshdi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti gumanitar koordinatsiyasi idorasi yana minglab odamlar Qobul tomon harakatlanayotganligini ma'lum qildi. Afg'oniston rasmiylaridan yetarli yordam ololmagan bu insonlar parklar va ko'chalarda tunashga majbur bo'ldi. Ba'zilarining aytishicha, ular xavfsizlik kuchlari uchun ishlaydigan erkaklar Talibonlar tomonidan o'ldirilgan va ayollarga cheklovlar qo'yilgan shaharlardan qochishgan. Jahon oziq-ovqat dasturi Afg'onistondagi mavjud vaziyat gumanitar halokatning barcha xususiyatlariga ega ekanligini ta'kidladi. Mavhum kelajak. Taliban mamlakatni qanday boshqarishi noma'lum. Boshqaruv uslubi ham mintaqaga ko'ra farqlanishi mumkin. Taliban nazorati ortidagi hududlardan kelayotgan xabarlar esa mavhumlikni aks ettirmoqda. BBC'ning aniqlashicha, Mozori Sharifdan 20 km uzoqlikdagi Balx shahrida ayollar va qizlar erkaklar hamrohligisiz tashqariga chiqishi mumkin, ammo libosi tufayli bir ayol o'ldirilganligi haqida xabarlar bor. Boshqa mintaqalarda, masalan, shimolida Tojikiston bilan chegaradosh qishloqlarda esa ayollar bukra kiyishga majbur bo'lganligi va uylaridan yolg'iz holda chiqa olmasligi aytilmoqda. Yosh ayollar Taliban jangchilari bilan majburan turmush qurishganligi haqida ham ma'lumotlar bor. Talibonning Qatardagi vakillari esa bu yolg'on xabar ekanligini ta'kidlashmoqda. Voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xayr, sog' omon bo'ling.